Rasulga ovoz, Rasulga ovoz. Bo'lyapti. Xabaringlar bo'lsa, YouTube ishlamay qoldi. Ma'lum bir telefonlar uchun YouTube o'z ish faoliyatini tugatdi. Ya'ni YouTubening versiyasi ko'tarildi, ma'lum bir telefonlar versiyasi ko'tarilmay qolib ketdi. Поддержка qilinmay qoldi. Endi nima bo'ladi? Endi YouTube ishlamaydimi? Yo'q, ishlaydi. Mana bunaqa kichkinaroq telefonlar YouTube'ni o'qolmay qolgan bo'lsa, videoni tashlab qo'yinglar. Men sizlarga hozir qanday qilib ishlamay qolgan YouTube'ni ishlatishni ko'rsataman. Video foydali bo'ladi. Bitta like, подписка, o'rgatish bizdan, like bosish sizdan. Bosdik. Demak, boshladik. Qaranglar, Telegramda qidiruv menyusiga media ikkita a pastki chiziqcha x qilamiz. Bu yerda Media X kanali chiqadi. Xuddi shu kanalga kirib, obuna bo'lib qo'yinglar. Shunaqa qiziqarli приложения lar tashlab boraman. Mana bu yerda YouTube by Ani degani bor. Telegram kanali yangi ochilgan, shuning uchun o'rnatilyapti. Majburiy o'rnatish qilinglar, bu hech bunaqa virus emas. Aytgandek, bu YouTube o'rnayotganda telefoningizni ekran parolini olib qo'ying. Bo'lmasa.